do'stlar, 2026-yil 28 may holatiga mana Manetton shaftolilar. Bu intensiv bog'. 1 metrga oralig'ini 4 metr qilib ekilgan. Yakka liderli usulda mana ko'paytirilgan mana. Yakka liderli qo'yilgan, 1 metrga ekilgan mana. Har bitta shoxida mana 10 kilodan yuki bor. Eng kamida. Yiriklari ham mana. Yirik. Biliksi ham shu rang ko'rinadigan holatlar. Juda serhosil. Ko'chatlardan ko'paytirib qo'yganmiz. Italyanskiy sort, intensiv. Tagiligi ham Jeff и Garnerga ulangan. Именно tagiligini ham Jeff va Garnerga ulaganmiz biz. Mana, mana shaftolilarimiz. Tuksiz. Hosildorligini qarang. Qarang, mana. Mana hosildorligi. Yakka liderli usulda. Pastga nomerlarni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ko'chatlardan ko'paytirib qo'yganmiz.